Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mehr ko'rsatuvini yana sizning e'tiboringizga taqdim etmoqdamiz. Bugun biz ijodiy jamoamiz, ko'rsatuvimiz hamkori 1700 aloq xizmat shirkati haydovchilari yordamida navbatdagi manzilga keldik. Kurush jamoati, ya'ni Spetamin nohiyasi Kurkat qishlog'ida istiqomat qiluvchi Habibaxon ayamiz bugun 60 bahorni qarshi olyaptilar. Onaxonni oila a'zolari, farzandlari, barcha yaqinlari nomidan chiroyli niyatlar bilan muborakbod etamiz. Shirin shakar nabiralar kutishyapti. Birgalikda kiramiz, ketdik. Assalomu alaykum. Aya, yaxshimisiz? Sog'-salomat yuribsizmi? Sizlar ham kelganlaringizga rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Ilmasdan kelganlaringiz uchun sizga 8-chi marta bayramni tabriklayman. Rahmat, sog' bo'ling. Bordi-ku. O'zingiz yaxshimi? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Hamma oila a'zolaringiz, farzandlar, yaqinlaringiz nomlaridan yaxshi niyatlar bilan tabriklaymiz. Farzandlar alohida chiroyli niyatlar bildirishgan. Mehribon onajonimizni tabriklayin, vaqtimizga sog' bo'lsinlar. Onajonimiz borlar, bizani oilamiz quvonchga to'la. Ilohim dunyo turguncha tursinlar. Bolalarimdan xursandman. Rahmat yigit qizlarimga ham, o'g'limga ham, kelinimga ham. Hammasi baxtli bo'lsin. O'zlaridan ko'payib, o'nib o'sib, mana shu uylarni to'y qilsin, kelinlar olsin. Kelinlarni nimasiga nima bo'lsin? Ha. Hammasi orzu niyatiga yetsin. Rahmat sizlarga. Farzandlar nechi kishaya? Farzandlarim xudo xolasa 4 o'g'lim bor. Bitta kelinim bor. Xudo xolasa ikkinchisini yaqinda uylaymiz. Keliningiz Shahloxon. Ha, kelinim Shahloxon, o'g'lim Muxtorjon. Ha, yana undan nevara, shundan 3 ta nevaram bor. Shularni qo'shib 4 ta dedim. Xudoga shukr o'zlaridan ko'payib, o'nib yursinlar, baxtli bo'lsinlar, saodatli bo'lsinlar. Men shular xursand bo'lsa, men ular xursand bo'lsa, baxtli bo'lsa, men xursandman. Xudo xohlasa, hammasini baxtli qilib, uvali qilib yuzga kirib yurayin. Ilohim. Siz bitta kelin oldingiz, yana 3 ta kelin. Ha, 3 ta kelin olaman, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Qolgan o'g'illar tayyormi? Tayyor, tayyor. Xudo xohlasa. O'g'il tayyor. Hozir bittasi tayyor. Xudo xohlasa, uylasam aytaman kelasizlar to'yiga. Kelin qidiryapsizmi? Top berasizmi? Mayli, top bering. Ey, aynalib ketdi. Endi o'zlaringni qishloqlaringdan topasizlar desizlar. Ha, albatta. Yo, farqi yo'q, agar top beraman, siz qilib kelaveramiz shundan ham. Ilohim sog' bo'ling. Aytganingiz kelsin. Yaxshi kunlarni ko'ring, farzandlaringizni, beralar rohatini ko'ring. Aytganingiz kelsin. O'g'illaringiz, oila a'zolaringiz, hamma yaqinlaringiz nomlarida Shahlo alohida tabriklaganlar. Rahmat. Mani qizlaridek qabul qilganlar, hurmatlarimni aytasiz, minnatdorchiligimni bildirasiz. Rahmat. O'g'illaringiz endi alohida chiroyli niyatlar bildirishgan. O'g'il farzandlar shuh bo'lamiz bizlar. Hamma shuhligimizni ko'targanlar. Shuning uchun rahmat ayting, onajonimizni boringlarga shukr qilamiz deyishgan. Rahmat. To'rtta o'g'il bo'lsa, kim shuh bo'lgan aya bolaligida? Hammasi shuh. Hammasi shuh. Ha, hammasi shuh. Ko'proq kim ko'yitgan sizni shuh? Ha, men hech qaysi ko'yitgan yo'q. Xudoga shukr, shu vaqtgacha hammasi hurmat qilib keladi. Mana hurmat qilgan ekan, siz olib ketdi. Rahmat shularga. Baxtli bo'lsin. Taxtli bo'lsin. Shu uyimda o'nib o'sinlar. Men shulardan xursandman. Men orqamda qolsin. Bugun birinchi kim tabrikladi? Aya tug'ilgan kuni. Bugun o'g'lim tabrikladi. Qaysi o'g'il? Olib kelar sovg'asini. Qaysi o'g'il? Katta o'g'lim Muxtorjon tabrikladi. Rossiyadalar? Ha, yo'q, shitda. Hozir mana bu yerda hozir kecha qaynim o'tganida shuni qadimidan o'tkazyaptilar hozir shitda. Ha. Tabrikladi, olib kelib qo'ygan nomi tabrigini hozir olib keladi, ko'rasizlar. Sovg'alarni. Xursand bo'ldim. Xursandman, xursandman, Xudoga shukr. Baxtliman, xursandman. Qiyinchiliklar esdan chiqdimi? Esdan chiqib ketdi, hammasi esdan chiqdi. Xudo xohlasa endi mana yaxshi kunlarim ham yetib keldi, ha. Mana o'g'lim yumshaqini tuya adyol bilan tabrikladi meni. Mana ishlatdingizmi? Yo, ishlatganim yo'qdi, mana endi ishlataman mana Xudo xohlasa. Ha. Xudo xohlasa, duolar qilib o'tiraman Xudo xohlasa. Mana bu yil muchallim ekan, 60 yoshni qarshilayman Xudo xohlasa. Ham 5-chi marta tug'ilgan kunim. Shuning uchun mana opa singillarimni chaqirib, bugun ziyofat beryapman. Sizlar ham o'tiringlar. Rahmat, sog' bo'ling. Tug'ilgan kuningiz bilan yana bir marta tabriklaymiz. Oila a'zolar, farzandlar nomidan. G'ulakanda Silvitniyasi mehr ko'rsatib ijodiy jamoasi nomidan tabriklaymiz. Hamisha farzandlarni nabiralar ardog'ida yashab, kelinlar olib, kelinlarni qo'lidan choy ichib, yaxshi kunlarni ko'rib yuring. Aytganingiz kelsin. Rahmat sizga ham. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ramzi tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Yuzga kirib yursinlar, iloyim. Rahmat qizim. Rahmat. Sog'
Baxtlı bugün salam, taxtlı bugün, ballarini bəsgəl. Aman bugün orzu havasını kurgun, həmməsini üylü cöylü qigin. Mənə şu üy siləgə. Katta kelindir siz mihir bilan qabul qilganda. Qabul qilganman shuni. Katta kelinim. Qarindoshingizmi? Yo'q, begona. O'zingiz tanlaganmi o'g'lingizni? O'zim. O'zingiz tanlagan o'g'lingizga ma'qul kelgan. Ma'qul kelgan. Shu. Sog' bo'ling. Aynan, rahmat sizga. Shukursizlar hammalaring. Rahmat, sog' bo'ling. Allah'ım, Xudoya Xudovanda hammamizni mana shunday kunlarga yetkazish nasibi ro'za aylasin. Doim tug'ilgan kunlarimizda balaganalarimiz bilmagan holda mana shunday tabriklarni, mana shunday yaxshi mehrli oqibatni qaynonaga bo'lgan izzat ikromni qilish hammamizni ballarimizga nasib etsin Xudoya. Xudoya kelinlarimiz sog'-salomat bo'lsin. Bu qizlarim qaytmadi yo. Allohim hammamizni ko'rib turibdi. Kim nima qilyapti? Kim yaxshilik qilyapti yo kim o'z yaxshiligini javobini qilmayapti? Alloh tepada hammani kuzatib turuvchi Allohning o'zi. Shuning uchun bu qaytma dunyo ekan. Hammamiz mana shu qaytma dunyoda bir-birimizga mehrli, oqibatli, izzatli, ikromli bo'laylik. Ayniqsa ini, singil, apa, uka, quda, andala hammasi mana shunday mehrli, oqibatli bo'lsin Xudoya Xudovanda. Ishlarimizni doimo barori kushoyishini beraversin Xudoya. Xudoya Xudovanda mana shunday o'tirishlarimiz buzilmasdan ballarimiz, ota-onalarimiz qilgan mehnatlari rohat bo'lsin, bizdan rozi bo'lgan bo'lsin, joylari jannatdan bo'lsin, imonginalari basalomat bo'lsin. Mana shunday kunlarga yetkazibdi hammani, hammamiz mana shunday dasturxonlar atrofida o'tirib, yanagi 8-chi marta yana sog'-salomatgina mana shunday o'tirish nasib aylasin hammamizga. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor qizim. Bugun ko'rganing ertaga yo'q. Yutgani, chaynaganing birovniki, yutganing o'zingniki ekan. Allohim, Xudoya. Mana shu sinim ham ko'p mehnat qildi. Ishimizda bitta shu haligi bo'ldi, mana Xudoga shukr, mehnati rohat bo'ldi. Mana bu joyi jalollarni qildi. Xudoya endi mana bu balalarga mehr berdi, nevaralarga. O'g'il bala mehr berdi. Xudoya shu balalardan, o'g'lidan qaytsin. Allohim qaytarsin, insob bersin deyman. Ha, kamgina ham mehnat qilaman. Bismillahir rahmonir rahim. Amin. Tanish xatlini bersin, xotirish jamlini bersin, keng kelli bersin, ketmas davlatni bersin. Allohim hammamizni umri jonlarimiz, uzoqlarimizni faroq qilsin. Niyatlarimizni amalga oshirsin Xudoya Xudovanda. Kirib kelayotgan bayram hammamizga quvonch olib kelsin, baxt saodat birinchi bor salomatlikni olib kelsin Xudoya. Allohim hammamizni Xudoya sog' salomat qilib, balalarimizni sog' salomat qilib, niyatlarimiz amalga oshaversin Xudoya. To'ylar bo'lsin, to'ylarga kelaylik qizim. Sog' bo'linglar. Yashay, rahmat, baraka topinglar. Doim bu bahor oyi olam hammamizga umr oqibat, yaxshi niyat, birimizga inoq, yaxshi hayotlarni kechirishga nasib aylasin. Yanagi shu o'tirishlarimiz buzilmasin, yana shukrlar yana habbanikada hammamiz tug'ilgan kunlarimizda o'tirish nasib aylasin, sizlarni aytib kelaylik. Doim omad tilaymiz. 60 yoshlaringdan tabriklaymiz, ballaringni orzu havosini ko'r, hamisha mana shunaqa kunlarda o'tiraylik dasturxon boshida. Balalaringni orzu havosini ko'r, to'ylarni ustida bosh bo'lib yuraylik. Sog' bo'lsin. Ana siz gapiring qudalari bilan. Quda. Qudalari. A, gapiring quda. Niyatingizni ayting. Tabriklaringiz. Yoshlaringiz yuzlarga kirib yuring. Iloyim baxtli bo'ling, taxtli bo'ling, nevaralaringizga bosh qosh bo'lavering. Sog' salomat bo'ling. Apa mana bahor faslida tug'ilib, shuning uchun bahorday doim chaqchaq xursand bo'lib yurasiz. Mana Muxtorjonni yolg'iz qo'l bilan, bir ko'z bilan shunday katta qildingiz. Ilohim, mana shularni rohatini ko'ring. Mana nevaralarni ham qancha mehr berib, hammadan ortiq bersangiz, berdingizku kam bermadingiz. Ilohim, shularni rohatini ko'ring. O'shalar mehrli
sizga ko'rsatsin endi. Shuni duo qilaman. O'zingiz mana 60 ga kiribsiz, bir asr yashang, 100 ga kiring. Shu bolalarni rohatini ko'rib yuring. Allohim. Amin. Shod mehrni otini kim qo'ygan? Men aytaman. Kim qo'ygan shod mehr otingizni? Aytaman. Onajonimda. Ochajonimda. Ochajon qo'yganlarmi? Ochajon aytib ketsinmi? Bugun tabrikladingiz Ochajonni? A? Yaxshi bo'lib qoldi. Tabrikladingizmi? Nima deb tabrikladingiz? Ochajon tabrik. Uyalasizmi gapirishga? Aytaman. Sog' bo'ling a. Maktablarda yaxshi o'qiyapsizmi? Ha. 5 bormi? 3 bormi? Yo'q. Hammasi 5 a. Sog' bo'ling a. Ulug' ayyomingiz, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Habiba opa, yoshingizga yosh qo'shilsin, umringizga umr qo'shilsin, yaxshi kunlar bo'lsin, xonadoningiz fayzli, barakali bo'lsin, umringizga, sog'lig'ingizga ilohim zarar ko'rmasin, ko'z tegmasin. Hamisha sog' salomat bo'ling, to'yxona murodxona bo'lsin. Shu kunlarga yetkizganiga shukr. Rahmat sizga. Shiram yozasizmi? Shiram yozaman. Kimga yo biroq kimga bag'ishlab yozganmisiz? O'g'limga atab yozganman. O'g'limning ism familiyasini to'g'ri yozib, har bir nimasiga she'r yozganman. Men boshimdan o'tgan kunlarni sizga aytsam, juda ko'p kunlar o'tgan. Har birini eslasam, bir kitob to'ladi. Shu kitob to'ladi, to'ldirdim ham. O'g'limni shu kitob orqali ham uyladim. Chunki biz 9 qiz, 3 o'g'il, 12 farzand edik. 12 farzandni opa-ukalarim bor ekan, shular meni orqamda, oldimda turdi hammadan. Nima ish qilsalar ham maslahatli ish qilamiz, maslahat bilan ish tutib, o'g'limni o'rtaga olib uylab qo'ygan shular bo'ladi. Avvalambor shu opalarimga, ukalarimga hammasiga sog'lik, salomatlik tilayman. Suyanchiq bo'lib turishgan. O'zim yolg'iz ayol edim, bir beva bechora ayol edim-da. Ha, mana hammasi orqamda qoldi. Yaxshi kunlar, qiyinchiliklar ham o'tdi. Mana shu kunlarga yetib keldim. Bitta o'g'lim Nardog'da yashayapti. Yozgan she'ringiz esingizda bormi? Albatta esimda bor. O'g'lim Muxtorjonga atab she'r yozdim. Munisginam, o'g'lonim, sog'indim men seni. Umidim sendadir, butun borliqda. Xotirjam yurgin sen meni ortimda. Toba tirik ekanman seni ardoqlab. Oy kabi nur sochib turgin sen har dam. Rafiqing bo'lsa-yu, quyosh kabi kulib tursa, jajji qizaloqlar, o'g'lonlar bo'lsa, uyimiz oy kabi nurlarga to'lsa, nodon onang kabi bo'lma sen baxtsiz. Rahmat. Aya o'zi bahor faslida tug'ilgan insonlar she'riyatga qiziquvchan bo'lishadi-da. Albatta. Qiziqaman, qiziqaman. Bahorga ham atab yozganmisiz? Bahorga atabmi? Atab yozganman. Az hammasini bilaman. Bitta daftarim to'ldirib she'r yozgandim. Mana shu katta opam borib gun oborgan she'ringni dedi. Men bormadim. Sandig'imga solib qo'ysam uchib ketibdi she'rlarim. Bitta o'g'limga atalganim qopdi. Shu 9 qizga atab yozgan she'rlarim bordi. Ularni opalarim o'zlari o'qib, yig'lab menga yordam berganlar. Sağ bo'ling aya, bundan keyin faqat rohat farog'atda yashang. Aytganingizga sabr. 100 yoshlarga yetganingizda ham mana shu suyanchiqlaringiz, opa singillaringiz yoningizda bo'lishsin. Muxtorjon nomlaridan, Shahloxon nomlaridan, Shirin shakar nabiralaringiz nomlaridan yana bir marta tabriklaymiz. O'zi sizga o'xshagan, mana shu yerdagi onajonlarga o'xshagan onajonlarning mehrlari mana shu dunyoni asrab turibdi. Albatta. Ilohim hammalaring sog' bo'linglar, bahor bayramlaringiz muborak. Rahmat sizlarga ham. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.
asrab, avaylab, katta qilganingiz, ha? Aha. Onaxonga tabriklaringiz. Dunyoda jamiki yaxshiliklar hammasi onam uchun. Shu nima ham deyardim boshqa. Sog' bo'lsinlar, uzoq yashasinlar. Shu sağ olun. Sizlere rahmet azizler, biz bugünkü ko'rsatuvimiz orqali navbatdagi qahramonimiz yakkay yolg'iz o'g'illarini parvarishlab, mehr bilan voyaga yetkazib, endilikda shirin shakar nabiralarga ham mehr ulashib kelayotgan Habibaxon ayamizni ulug' ayyomlari bilan samimiy tabrikladik. Onaxonimiz 60 bahorni qarshi oldilar. Ilohim sog' va salomat bo'lib, 100 yoshga yetganlarida ham nabiralarini, ivaralarini ardoqlab yashayversinlar. Mana shunday mehr daryo onajonlarimizni borliklari bilan bahor kelaveradi. Mana shunday onajonlarimiz yuzlarida bahor aksi bor. Ana shunday ekan, hamisha onaxon sog' va salomat bo'lsinlar. O'g'illari Muxtorjon, kelinlari Shahloxon shirin shakar nabiralarining rohatini ko'rib, hamisha ularga bosh bo'lsinlar. Ey tashvishlar, cho'chitmang, har mushkulga choram bor. Xazon bilan qo'rqitmang, qor ostida lolam bor. Do'st ketsa ketsin, mayli yor ketsa ketsin, mayli yig'lamayman, sababi yonginamda onam bor. Mana shunday mehribon onajonlarimiz bor ekan, har qanday qiyinchiliklarni yengib o'taveramiz. Onaxonni biz ham mehr ko'rsatuv ijodiy jamoasi nomidan samimiy tabriklaymiz. Doimo xush-xursandchilikda farzandlarining rohatini ko'rib yashayversinlar.